Otizdagi va ijod izdagi so'ng yangiliklar bilan avvalo tabriklayman. Juda ham yangiliklarga boy bo'ldi. Menimcha 2018-yil boshi sizga. Avvalambor uzoq tanaffusdan keyin film premyerasi bo'lyapti Asroyi filmini va juda ham ko'plab muxlislar tomonidan kutilgan film. O'zingiz qay darajada kutdingiz shu premyerani? Men bilasizmi, o'zi kinoga qanaqadir qiziqishim so'ngandek tuyulyapti, lekin aynan mana shu filmni men uzoq kutdim. Chunki ham ustozim rejissyor Jahongir Ahmedov, uning ustiga Jahongir Ahmedovning har doim 100% filmlari har doim omadli va kasaba bo'ladi va har yili xalqimiz tomonidan sevilib, mehr berib tomosha qilinadigan filmlar bo'ladi. Chunki mana tundan tonggacha filmini suratga olganlariga ham 8 yil bo'lgan bo'lsa, har qish faslida har doim tomosha etiladi. O'ylaymanki, mana shu Asroyi filmi har yoz faslida doimiy tomoshabinlarga taqdim etiladigan film bo'ladigan umiddaman. Va barcha sevishganlarga va aynan Asroyiga ketish niyatida turgan insonlarga hammaga baxt tilayman, omad tilayman. Bitta savol, ko'plab kino ijodkorlari ham, meni ham shaxsan va muxlislar ham qiynasa kerak, ustozingizligini bilamiz, Jahongir Ahmedov. General masalasida qanaqa bo'ladi? El qatorimi yoki ularga qanaqadir ligotalar bo'ladimi yoki tekinga suratga tushasizmi? Bilasizmi, ustozim Jahongir Ahmedovga har doim hamma rejissyorlarga aytadigan gonorarim bo'lmaydi, lekin o'zlari bilib menga ozgina bo'lsa ham qanaqadir liboslarimni xarajatlari uchun, kelib syomkaga kelib ketishim xarajatlari uchun yetarli narx gonorar beradilar. Hech qachon gonorar bermay, ziqnalik qilib qiynamaganlar. Ham qizlaridek, farzandlaridek ko'radilar-da meni, singillaridek ham. Shu uchun hamma narsani o'z o'rnida qiladilar, ishlarini ham, gonorarini ham. O'tgan filmda, ya'niki Majnun filmida, rejissor Jahongir Ahmedov filmida Ulug'bek Qodirov bilan qanaqadir bir janjalli, nizoli bir voqealar bo'ldi. Bu filmda unaqa bo'lmadimi? Yo'q. Men endi Egipet shahrida ozgina masalan ishda har doim bo'ladi-yu. O'sha Egipet shahrida ozgina aktyorlar bilan, hamkasblarimiz bilan ozgina muhokamalar, mojarolar bo'ldi, lekin bu hammasi yaxshilikka deb o'ylayman. Nima desam bo'ladi? O'zi ishda qanaqadir qiyinchilik bo'lsa, rohati ham mevasi ham shirin bo'ladi. Shu uchun shunga yarasha bo'ladi. Egipet shahrida umuman olganda endi maza qilib syomka qildik, chunki tabiat juda ham chiroyli, shahar, davlatlar. Shu menga juda ham yoqdi. Band bo'lgan Azamat Ahrorov bugun so'nggi filmini premyerasida bizga intervyu berish baxtiga musharraf bo'lyapti. Demak, ilk savolimiz, bu premyerani uzoq kutildi, muxlislar ko'p kutdi, bizlar ko'p kutdik. Siz o'zingiz qay darajada kutdingiz? Avvalambor Ferizjon, hazil qilaman. Siz mendan intervyu olish sharafiga muyassar bo'ldingiz. Yo'q, to'g'risi bu filmni 1 yil kutdik. Roparosa 2017-fevral kuni biz Misr shahriga uchib ketdik. Mana 2018-yil 17-fevral kuni mana premyeramiz bo'ldi. Men bu yerda juda ham yaxshi kollektiv bilan ijod qildim. O'zim hurmat qiladigan rejissor bilan ishladim. Rejissorlik o'sha birinchi filmlarimdan men Jahongir Ahmedovga havas qilganman. Nima filmlarga va o'sha filmlardagi kasabobligiga havas qilganman. Birinchi filmimiz o'sha 2012-yilda Jahongir Ahmedov bilan bir paytda tushganda Jahon akadan ko'p maslahat olardim. Mana 2017-yilga kelib birga filmda ishlashga o'sha baxtga men muyassar bo'ldim. Men xursandman. Bu film asaloyi meni qanaqa desam bir chet elga borib, chet el aktyoriga o'xshab ishlashga va chet el aktyorlarga o'xshab o'sha kerak bo'lsa vazn toifangizni o'zgartirish, kerak bo'lsa o'sha film uchun harakat qilish. Men 105 kilo bo'lgan paytimdan menga shart qo'yildi, 90 kilo bo'lasan, keyin o'sha borasan. Men aytdim Jahongir aka, men bunga uspet qila olmasam kerak, harakat qilib ko'raman. Lekin harakat qildik, kunida 2 mahal, 3 mahal jostki dieta qilindi, harakat qilindi, sport zallarga borildi, kechqurunlar yugurildi. Men 13 kun qolganda o'sha 13 kiloga ozishga harakat qilib, 13 kiloga ozdim, 2 kiloga ozolmadim. Endi Misrga bordik, film boshlandi.
judayam bir ajoyib tarzda boshlandi film. Birinchi sahnamiz Misrda. Endi tasavvur qiling, issiq shahar va siz bormagan o'lka, har xil odamlar qanaqadir sizga aktyor sifatida qaraydi. Biz misol uchun havas bilan qaraymiz-ku o'sha Gollivud aktyorlariga. Men o'shanda shunaqa bir tushuncha paydo bo'ldiki, o'zbek rejissyorlari ham, o'zbek aktyorlari ham bemalol chet elga chiqib, chet el kinolariga o'xshab bir xil kino olishi mumkin ekan va chet ellarga borib filmlar suratga olishi mumkin ekan. Men yana bitta odamga rahmat aytmoqchiman. Nimaga? Shunaqa filmni rivojlanishi uchun katta mablag'ni ayamay pul tikilgan o'sha prodyuserga va Jahongir Ahmedovga shunaqa katta proyekt olib, shunda qo'rqmasdan xalqda o'zini boshqa rejissyorlardan ajralib chiqib, o'zi yakka o'zi men qilaman shu narsani. Men boraman Misr shahrida yoki chet elda ikkita davlat, uchta davlatda kino oldik. Bu film xudo xolasa xalqimizga juda yoqadi. Men hali o'zim hech qanaqa ko'rganim yo'q. Lekin bir yil davomida shu filmni ko'rishni kutdim. Xudo xolasa hozir yuzimiz yorug' bo'ladi degan umidda kutib o'tiramiz. Shunga savol bo'lsa yana javob beraman. Kattakon rahmat, omad yor bo'lsin. Xudo xolasa yuzlaringiz yorug' bo'lsin va bu film haqiqatan ham sizga obro'yingizga obro' va yanada tanilishingizga bir hissa qo'shadigan, muxlislar sevib tomosha qiladigan film bo'lsin. Rahmat kattakon. Rahmat sizlarga ham. Rosa 1 yil deganda film mana premyera bo'lyapti. Film mobayndagi eng sizga mana shu qiyinchiliklar boshqa filmga qaraganda hozir bilamiz juda ham ko'plab filmlar suratga olgansiz, lekin mana shu film aynan asaloyi filmi boshqa filmlarga qaraganda nimasi bilan qiyin bo'ldi sizga? Sir emas, filmni katta qismi juda ko'p epizodlar Misrda suratga olindi. Baribir o'sha musofirchilikda va o'sha vaqt chegarasi baribir qandaydir bosim berar ekan. Ulgurish kerak degan bir hadik har doim. Assalomu alaykum. Mana eng katta xalaqit bergan mana shu bola o'zi, to'g'rimi? Yaxshimisizlar? Zoda qarab turibman, qarasam intervyu beryapsiz ekan. Hozir ko'rdim bu bolani. 2 soatdan beri qidirib yuribman, ushlamayman. Premyerada odam ko'p, ko'ryapsiz. Bugun bu yigitga ijodiy omad tilayman. Bu yigitni do'stimiz muxlislari juda ham ko'p. Uni xalq biladi, bir necha yaxshi kinolarni olgan. Biz mana iltimoslar qilib, mahalla nomidan spravkalar qilib, janjallar bilan oilaviy janjal qilib kinosiga tushdik. Bugun ko'ramiz endi qanaqa chiqqan. Sizga omad tilayman ukam. O'zi bu bolanda bularning dastidanchi na tilidinida joy qoldi. Na bir to'yda joy qoldi. Endi normal intervyu ham berib bo'lmayapti. Sog'lik bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat. Tushunarli. Eng qiyini demak shu chet elda bo'lganligi uchun sizga qiyinchilik ham. Qiyinchilik emas, o'sha aytaman, ulgurish kerak degan bir hadik baribir bosim berdi-da. Shunisi. Qolgani ijod bu juda katta bir aslida qiyinchiliklar, har qanday qiyinchiliklar bu ijodkorni bir lazzatiga aylanib ketadi. Agar rostdan biz butun guruh, ijodiy guruh bir birlashib, men kostyumyorman, men grimdaman, men aktyorman demasdan, misol uchun Azamat Ahrorovni ham bosh qahramon bo'lishidan qat'i nazar, misol uchun partnyorlarini liboslarini ko'tarib yurgan joylari ham bo'ldi o'sha Misrda. Yoki Shahzoda Muhammedova men aktrisaman, bosh rol ijro etyapman demasdan, partnyorlarini o'sha grim qilib, o'sha pardoz qilgan joylari ko'p bo'ldi va boshqa narsalar ham. Shaxsan o'zim misol uchun chiroqlarni ko'tarib, shu texniklarga yordam berib, kameralarni ko'tarib turib, podsvetka deymiz, ushlarni ushlab turgan kunlarim ham bo'ldi. Men aytmoqchimanki, fursatdan foydalanib ijodiy guruhga men juda katta minnatdorchilik bildirishim kerak. Ana shu uyushqoqlik har qanday qiyinchilikni bir ijodiy ko'tarinqilikka aylantirib yubordi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Tushunarli. 2016-yilning 2-yarmi, 2017-yil mobaynida suratga olingan filmlar budjeti jihatidan bu film alohida ajralib turadi. Qimmat budjetli film, kuchli va qimmat aktyorlar, aktrisalar o'ynagan. Film syomkasi ham chet elda bo'lib o'tdi.
qimmat film suratga olishga cho'chib turgan bu vaqtda nima sizni shu majbur qildiki shunaqa qimmat bir boshqalarga qaraganda reaksiya bilan ularni qilayotgan xatti-harakatiga qarshi desa ham bo'ladi buni, chunki oxirgi paytda qimmat film suratga olish deyarli yo'q. Budjeti ananaviy doimgidek bir xillik. Sizni nima majbur qildi? Nima qanaqa kuch bor edi, ishonch? Men buni qimmat byudjetli film demagan bo'lardim. Bu aytaman, o'sha yig'ilgan jamoani bir yaxshi film qilishga bo'lgan katta ishtiyoqini orqasidan qilin. Bu juda katta bir gonorarlar evaziga yoki katta bir sarf xarajat evaziga qilinmagan film. Buni to'g'ri tushunish kerak, ochiq ham aytish kerak. O'sha safarda olinayotganligi, har xil qiyinchiliklar va sayohat qilish imkoniyati hammasini hisobga olgan holda bu ijodiy guruh bir-biri bilan ishlagisi bir xohishini inobatga olib bu filmi byudjeti o'sha biz Toshkentda odatda suratga oladigan filmlarimizdan katta deb ayta olmayman. Ko'proq bo'lishi mumkin nisbatan, lekin o'sha tejoqlikning ishi bejoqlik deyishadi-yu. Tejasang yetadi. Tejamasang unda qiyin bo'lib qoladi. Oxirgi savolim, bir vaqtning o'zida ikkita filmda, yana bitta tarixiy film suratga olyapsan, ayni paytda suratga olish ishlari, casting ishlari davom etyapti. Hamda Asaloyini premyerasi bir vaqtga to'g'ri kelib qoldi. Qay darajada qiyin ekan? O'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Film tayyor bo'lganiga muxlislarning xabari bor. 3-4 oy bo'lgan edi. Shuning uchun menga unaqa katta qiyinchilik tug'dirmadi. Men o'z ishim bilan, Islom Xo'ja filmi bilan shug'ullandim. Bugun mana hamma qatori premyeraga tashrif buyuryapman. U yog'i shu texnik guruhni, prodyuserlarimizni bir amalga oshiradigan ishlari bo'ldi desam bo'ladi. Biz sizga omad tilab qolamiz. Xudo xohlasa, film har doimgidek, hamma avvalgi filmlaringizdek bayramlarda, yurtimizda eng quvonchli kunlarda sevib tomosha qilinadigan film bo'lsin. Rahmat. Muxlislarga avvalo xonanda sifatida taniqli bo'lgan Ali Bobo Asaloyda, Asaloy filmida rol ijro qilganlar. O'zingizni o'ynagan ijroingiz, rolingiz haqida gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men kino olamiga ilk qadamimni qo'ydim. Birinchi o'ynashim kinoda. Kino bilan o'zimni sohamni solishtirib bo'lmas ekan. To'g'risi, kino ham juda qiyinchiliklari ko'p ekan. Men mana Jahongir Ahmedov bilan birgalikda borganda bu narsani tushunib yetdim. Bu kinodagi meni rolim Azamat Ahrorovni o'rtog'i, do'sti bo'lib o'ynadim. Kinodan ko'p tushunchalar oldim o'zimga. Xudo xolasa kelajakda mana yaqinda mana Azamat Ahrorov Notanish qotil ikkisini ham boshladik. Xudo xolasa kinoda ham ko'p kinolarda ko'rasizlar degan umiddaman buni buyog'i. Kattakon rahmat, omad yor bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli kino muxlislari. Alisher Navoiy nomidagi kino saroyiga xush kelibsiz. Qishning sovuq kuni bo'lishiga qaramasdan kinoga bo'lgan san'atga bo'lgan mehringizni darig' qo'y mana shu saroyni to'ldirib turganingiz uchun barchangizga, barcha kino ijodkorlari nomidan chuqur minnatdorchilik bildiramiz. So'z avvalida e'lon qilib qo'ymoqchiman. Tepada joy yetmaganlar uchun Alisher Navoiy kino saroyini 450 tomoshabin ketadigan birinchi yana bir zali ochilgan. Ana shu yerga kirib filmni tomosha qilishingiz mumkin. Bugun mana shu saroyda kinoda qanday ahvol bo'lishidan qat'iy nazar, kino olishdan, yaxshi ijod mahsulini muxlislariga havola etishdan hech qachon charchamaydigan ajoyib kinorejissor Jahongir Ahmedov filmi, uzoq kutilgan film premyerasi, Asal oyi taqdimot marosimiga xush kelibsiz. So'z avvalida suratga olishlarda yaqindan yordam berganliklari uchun Fozilovlar xonadoniga, yosh kuch sport majmuasiga, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutiga, Toshkent metropoliteniga, Saga Tour turistik agentligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va sizlarni guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida Asal oyi filmi texnik va ijodiy guruhini sahnaga taklif etaman. Olqishlaymiz, olqishlaymiz, qarsakinglar.
Qarsagila, Qarsagila olqishlaymiz. Bugün hozir sahnada sahnaga chiqqan ijodkorlar orasida mana shu filmda ishtirok etganlarni barchalari jam-jam bo'lmagan bo'lishlari mumkin. Shuning uchun bu yerda qanday joy nomi yoki bo'lmasa qanday inson nomi zikr etilishidan qat'iy nazar, chiroyli olqishlar bilan olqishlab turishingizni xohlaymiz. Asaloy film axborot hamkorlari Zor TV, Milliy TV, Daryo.uz, Kinorama.uz, Shovshu.uz, Popcorn.uz, Shok.uz, Sog'inch sados radiosi, O'zbekim taronasi radiolari. Olqishlaymiz. Ssenariy muallifi va postanovka rejissor Jahongir Ahmedov. Postanovka operatorlar Hasan va Husan Atabayevlar. Dron ustasi Sunnat Rasulov. Liboslar bo'yicha rassom Shahzoda Muhammedova. Green bo'yicha rassomlar Mavjuda Yakubova, Shahzoda Muhammedova. Kompozitor Doniyor Agzamov. Kartina direktori Jamol Ahmedov. Montaj ustasi Farhod Tohirov. Olqishlaymiz, qarsagilar. Ovozlashtirish rejissori Komiljon Tursunboyev. Ovoz operatori Nodir Zoitov. Bosh prodyuser Zafar Yuldashev. Nafaqat Bollivudda, aksar holatda Bollivudda bo'ladi, kartinalarda bunday holat Gollivudda, balki bizning o'zbek filmlarimizda ham mana shunday ekan artist Ziyoda Madrahimova sahnalashtirganlar. Olqishlaymiz. Ziyoda opa, shu yerdamisiz? Ziyoda opa sahnaga, ma'lummi? Olqishlaymiz, qarsagilar. Endi filmda suratga tushgan jajji va katta aktyorlar. Jajji aktyor aktrisalarimiz. Roziyaxon Ismoilova, olqishlaymiz, qarsagilar. Mardon Atayev, O'tkirbek Yuldashev, Islomjon Abdumannopov va Mustafa Saydaliyev. Kuni kecha 1 yoshni qarshi olgan chaqaloqlar bor, 2-3 oylik paytlarda filmga o'ynagan, eslang. Asaloy filmida suratga tushgan aktyorlar rollarda O'zbekiston xalq artisti Mehribekjonova. Aktyor Zohid Fozilov. Aktrisa Yulduz Abdullayeva. Aktyor Umid Ibrahimov. Qarsagilar. Asaloy filmida bosh rollarda suratga tushgan aktyorlar. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Matyoqub Matjonov. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rano Yarashova. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Jumadilla Rametov. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Munis ona Saida Rametova. Juda ham mahoratli, yo'nalishida birinchi raqamli aktyor. O'zini yo'nalishida birinchi raqamli aktyor. Nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoda kam bunday aktyorlar. Muhammad Iso Abdulxairov. Va hozirgi nomlarni zikr etadigan aktyor ham bizning do'stimiz. Ancha avval mana shu darajalarni ko'rsatish kerak edi, lekin hechdan ko'ra kech bo'lsa-da bu yigitni haqiqiy mahoratlar yuzaga chiqyapti desak mubolag'a bo'lmas. Dilshod Mirzamurodov. Va Asaloy filmini eng asosiy ikkita qahramoni bor. Bu sizlarga havola etilgan e'lonlardan ham ma'lum.
hazır nomlarını zikretmekçi bölgen icatkarımız. Bana şu filmini, icadi grubunu kıladırken her bir iştahatını cüdeken kub kısmını şu icatkar ameli aşırken desek mübalağa bulmaz. Yani çetelge çıkandan sonra adamlarını kısartırış gerek. Şahzada Muhammedova! Ve filmin baş rolünü icra... O, ya da Şahzada Khan'a bannerle götürülmek. Karsagiler. Fail. Hatta Rus dediler. Acayip rejissor, acayip yigit. Ve juda ham mahoratli aktör Azamat Ahrorov. Söz film ssenariy muallifi ve postanovka rejissori Jahongir Ahmedovga olqishlaymiz. Bir soat 40 daqiqa film tomosha qilamiz. Bir daqiqa 40 soniya qarsa ichaylik, hech bo'lmasa. Assalomu alaykum. Avvalambor vaqt ajratib, e'tibor bilan mana yurtimizning eng katta kinosaroyini, muhtasham kinosaroyi to'ldirib o'tirganingiz uchun barcha ijodkorlar, asaloyi film ijodkorlari nomidan siz aziz muxlislarga minnatdorchilik bildiraman. Film o'sha reklamalaridan ham xabar topganlar ko'p. Misrda asosiy sahnalarimizni suratga oldik. Ochig'ini aytish kerak, oson bo'lgani yo'q. Lekin men sizlarni qarsagilar orqali bugun shu sahnada turgan har qanday qiyinchilikda ham oxirgi daqiqagacha meni qo'llab-quvvatlagan ijodiy guruhimga sizlarni qarsagilar yordamida minnatdorman. Chunki men bosh rol ijrochisiman, men juda katta artistman degan narsalarni hammasidan voz kechib, o'sha musofirchilikda bir-birini kostyumini ko'targan ham shular bo'ldi. Bir-birini grim qilgan ham shular bo'ldi. Hattoki men el ardog'idagi mashhur san'atkorman demasdan operatorimizning chiroqlarini ko'tarib yurgan ham shular bo'ldi. Bu albatta hammasi bilinglarki sizlar uchun. Bugun ustozimiz, badiiy rahbarimiz Matyoq Matchonov betobliklari tufayli premyeramizda qatnasha olmadilar. Shamollab qolganlar, hammangizlar sog'lik tilab qo'yasizlar. Shuning uchun bugun sahnada ustozimiz turibdilar. Men so'zni bermasdan bu sahnani tark eta olmasdim. So'z sizlarning ruxsatingizlar bilan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist ustozimiz Saidaxon Rametovaga. Men kutmagan edim. Lekin shunchalik mana katta qiz bo'lib ustoz darajasiga yetibmiz, xursandman. Men endi chaqqalik bir aylanib shahzoda bo'lib qolsam, yigitlarni aylantirib yurtmay yursam. Mayli har bir davrni o'zini go'zalligi bor. Biz ham mana shunday yoshligimizda orzu niyat qilardik. Mana sekin asta kino olamiga kirdik. Hech bo'lmasa qaynanalarni kelin poshsha deb o'ynab yuribmiz. Amma xola, xudoga shukr. Mana shu yerda ham mana Matyoq aka, Rano, Jumadilla turmush o'rtog'im bo'la spektaklda. Matyoq aka mazalar bo'lmay qopti. Rano Yarashva umraga ketdilar, hoji ona bo'lib keladilar xudo xolasa. Hammamizga ham bersin shu yo'llarni xudo xolasa. Yaxshi niyat bilan yuribmiz. Jahongir Ahmedovni hammamiz hurmat qilamiz. Yaxshi rejissyor, o'zini kasbini egallagan, har bitta filmida o'zini dardi bor, niyati bor, o'zini aytadigan gapi bor, tarbiyaviy ahamiyati bor. Shuning uchun Jahongir Ahmedov qachon bizni chaqirsa, hamma aktyorlar jon deb ijro etamiz rol kinoda. Mana shu asal oyi ham
Ayniqsa mana yoshlarimizga juda ham tarbiyaviy ahamiyati bor. Imkoni qadar mana shu chimildiqqa kirgandan keyin shu oila muqaddas ekanligini, chimildiq muqaddas ekanligini, shu oilaga munosib kelin kuyov bo'lish kerakligi mana shu asal oyda hammasi berilgan. Xudo xolasa mana shu yerda o'tirgan yigitlarimiz, qizlarimiz vaqt soatida go'shangiga kelin bo'lsin, kuyov bo'lsin. Asal oylarda bir-birini yana ham tushunib, mehr muhabbat bilan chiroyli oila qursin. Ajralish hech qachon bo'lmasin. Chunki hozir yurt boshimiz ham hammamizdan iltimoslari bizni har kun mana shu televizorga aytadilar, qaynona kelin bir-biri bilan yaxshi bo'lsin, oila mustahkam bo'lsin, ajralish bo'lmasin. Mana o'zbek, mana shu O'zbekistonimda, millatimda g'ururli bo'lsin yoshlarimiz. Mana shu oila degan muqaddas narsani ushlashsin deb rostayam hammamizdan hattoki iltimos qilyaptilar. Qaynona kelindan, er-xotindan. Demak, mana shu film ayni mana shunday chiroyli tarbiyaviy ahamiyatga ega o'z vaqtida mana shundoq Allohning inoyati bilan shu film yaratildi. Mani niyatim tilagim mana hammalariga katta rahmat. Yana ham chiroyli mana shunday filmlar yaratilsin. Jahongirjon tarixiy man eshitdim film sizga ham topshirilibdi, biz ham qolib ketmaylik. Hamma aktyorni ha, tarixiy filmlarda o'ynash, yaxshi rollarni ijro etish niyatimiz bor. Endi mana shunday katta-katta marralar, katta-katta yuksak seriallar qilaylik. Tariximizda qanchalik bizni bobo kalonlarimiz, momo kalonlarimiz, bobo buvilarimiz bor. Shularni obrazlarini yarataylik, oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishib yuraylik. Deydilar kim gul go'zal, gulzor go'zal, qoshlari yo'q, ko'zlari xumor go'zal, sizdan o'zga sizdan o'zga kim go'zal, ne bor go'zal, maqtovimizga bosh ketaylik, dunyo g'azal, maqtovga sazovor bo'lib yuraylik. Hammalarga yaxshi kayfiyat. Tashakkur. Saygata, Jahongir, juda chiroyli gaplar bo'ldi va mana shu premyera boshida hozir film namoyishi ichidan avval bir gapni aytib qo'ymoqchiman, hurmatli tomoshabinlar. Bugun tomoshabinlar orasida juda ham ko'p jurnalistlar, mana shu soha vakillari o'tiribdi. Sizlardan bir iltimosimiz, o'zbek kinosi baribir ma'lum bir vaqt g'alati kunlarni, g'alati yillarni boshidan o'tkazdi. Lekin o'zbek kinosida yaxshi davrlar boshlandi, xudo xolasa. Mana hozir Said opam aytib, bir nechta rejissyorlarga hatto hukumatimiz tomonidan ishonib tarixiy filmlar topshirildi. Jumladan Jahongir Ahmedovga ham. Mana shu film namoyishidan so'ng film haqida biron bir fikr yozishdan avval ana shu yozmoqchi bo'lgan fikringizni yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, chig'iriqlardan o'tkazib ko'rishingizni iltimos qilamiz, chunki har holda ancha-muncha mehnat qilingan bu film. Chunki avvalgi filmlarda, aynan Jahongir Ahmedov filmlarida premyeradan so'ng har xil jurnalistlar tomonidan qo'shtiroq ichida tosh otishlar bo'ldi. Siz o'ylab yozishingizni iltimos qilardik. Va barchaga yaxshi kayfiyat, tomosha qilamiz. Assalomu alaykum.